Assalomu alaykum do'stlar. Bugun biz mana bu dasturni ishlatishni o'rganamiz, ya'ni install qilishni. Bu yerga biz mana bu yerda bosib olamiz. Download visit on.zip file. Openni bosamiz. Keyin mana bu yerda bitta fayl tayyorlab qo'yganlar. Testni shuni zip faylga o'tib olamiz. www.zip bu yerda o'rnatib ko'rdik, testni bosib ko'ramiz yoki totalni ko'ramiz. 27 hearts beat. Mana bu yerda men topib oldim. Oxiri topdim testni.
o'zingiz uchun